Bolanın tabiatını buzulishiga eng katta sabab birodarlar. Ota. Bolasi kimlar bilan do'st bo'lib yuribdi? E'tibor bermagan ota. Bolasi ko'rayotgan kinolarda nazorat qilmagan, nimalarni yaxshi ko'rayotganiga e'tibor bermagan ota. Bolasini xonasiga parabolistik antennani o'rnatib berib, o'zini holiga tashlab qo'ygan kim? Ota. Ayoli va qizlarini avrati ochiq holda yurganligini ko'rib indamagan kim? Ota. Ayolini tinmasdan serial tayyordan chiqmayotganligini ko'rib indamayotgan kim? Ota. O'g'lidir, qizidir, maktabiga yoki jamiyasiga qachon bordi, qachon qaytdi kechinmayotgan kim? Ota. Maktabiga bolasini orqasidan borib qiziqmayotgan o'qish haqida. Kim? Ota. Balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonda qimmatini olib berib, internetlarga doimiy ulab qo'ygan kim? Ota. Internetni yuklab, xohlaganini ko'r deb qo'yib bergan kim? Ota. Televizor emas ekan o'zi. Kompyuter emas ekan, telefon emas ekan, internet emas ekan, bola tabiatini anglatgan aslida. Nima ekan? Kim ekan? Otalar, qiyomatda javob berasiz.